Nablusiy tafsirun Nablusiy kitoblarida esa bu oyatga quyidagicha tafsir berganlar. Agar sen namoz o'qimaydigan, o'zini haromdan tiymaydigan, halollikka intilmaydigan, lekin musulmonlarga biror bir adovati bo'lmagan, ularni masxara qilmaydigan va yomonlik qilmaydigan, balki musulmonlarni ko'rganda sizlar yaxshi insonsizlar. Men sizlardek bo'la olmayapman, kuchim yetmayapti. Istardim, lekin sizlardek yaxshi yashab, bola chaqa, uy, ibodat qilib yashashga meni qurbim yetmayapti degan bir insonni ko'rsang, endi senga unga chiroyli muomala qilish, uning muammosini yechishiga yordam berish va u bilan shaytonga qarshi kurashlikda yordam berishing lozim va lobud bo'ladi deydi. Nima uchun? To'g'ri, mast ichimlik ichib yurgandir. Boshqa bir dori vositalarini ichib, rohat qilib go'yoki o'zini yo'lida mazza qilib yashab yurgandir. Lekin qalbida musulmon bo'lish, musulmonlardek yashash ixtiyori bo'lgan bir insonni ko'rsangiz, qo'lidan tuting. Birodar, sen yaxshi bo'lib ketasan. Men sen bilan birga yashayman deng. Shariatdan gapiring, hadisdan gapiring, yordam bering. Chunki qalbida ulfatlik bor unda. Agar alkash ekan, u ekan, bu ekan deb tashab ketsang, u senga adovatli bo'lib yana bitta dushman ko'payadi. Dushmani ko'pdi, lekin sen uni xalqining ichida uyaltirganing uchun, masxara qilganing uchun, laqab qo'yganing uchun endi seni dushman deb biladi va islom mana shu ekan deydida musulmonlarga adovat paydo bo'ladi. Demak, sen bu ish bilan xato ish qilding deydilar. Hayotda bora, mahalla ko'yimizda ham bor. Chiroyli muomala qilib qo'yavering. Ko'chaga chiqsang shunaqa insonlar bor. 1000 so'm bering. Bolam kasal, non olib boraman deydi. U bolasiga non olib bormaydi, aniq. 1000 so'm olib borib ichadi borib. Siz non olib bering o'shanga. Yurding. O'sha kasal bolangni menga ko'rsat. Men unga dori-darmon olib beray deydi. Agar u to'g'ri gapirayotgan bo'lsa, uyiga olib borsa, haqiqatan bolasi kasal bo'lsa, siz unga yordam qilsangiz, zora shu haromdan to'silsa u. To'xta. Men u yomon ko'radigan bir ishni qilyapman u, lekin nima uchun menga u yaxshilik qilyapti? Demak, qani edi men shular kabi yashasam deb yaxshilikka burilsa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislari borki, qizil tuyani sadaqa qilgandan ko'ra yaxshi bo'ladi. Qizil tuya qanaqa u? Arablarda qizil tuyasi bor inson bugun bizni tilimizda aytganda millioner odam bo'lgan. Qizil tuya nihoyatda qiymati baland, ko'p qimmat pulga ketadigan tuya bo'lgan. Payg'ambarimiz aytayaptilar, o'sha davr bilan seni o'sha eng qimmat tuyani ehson qilib sadaqa qilishingdan ko'ra bir insonni iymonga kirishi, bir insonni haromdan to'silishi undan ko'ra yaxshidir deb hadislarda marhamat qilganlar.